بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلاً، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جنة بشارة بيرلغان صحابلر موزوس دغي صحبتمزدا أبو بكر الصديق رضي الله عنه حق لرده جبلشيتكن إدك وكشنين إسلام جيش بولغان حيات لره va islomni qabul qilganlaridan keyingi hayotlari to'g'risida Makka-i Mukarramada ilk musulmon bo'lganlar safida va Makka-i Mukarramadagi tazyiqlardan nasibalarini olganlari, juda qiyinchilik bo'lib ketgan paytida hijrat qilganlari va bu hijratlarining oqibatida mushriklarning o'zlari bu kishini qaytadan yana Makka-i Mukarramada bir mushrikning himoyasi ostida qaytib kelganlari to'g'risida gaplashgan edik. Suhbatimiz orasi biroz uzilib qoldi. Bugun inshaalloh hijrat to'g'risida, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning hijratlari to'g'risida gaplashamiz. Alloh subhanahu va taolo nasib qilguniga qadar inshaalloh ba'zi hijratga tegishli va shaxsiyatlarga tegishli, ya'ni sahobalarning shaxsiyatlarida muhim rol o'ynagan sifatlarga tegishli tarixdan fiqh chiqarishlikka, siyratdan tushunchalar olishlikka harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizda ilmiy manfaatlarni o'zi ziyoda qilsin. Siz bizlardan tarix darslarini, tarixdagi ibratlarni yaxshi o'zlashtirib, undagi bizlarni haq yo'lga yo'llaydigan ibratlardan foyda olishimizda Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Tillarimizdan xato nuqsonlarga toyilib ketishlik nuqsonini Alloh subhanahu va taolo o'zi ketqazsin. Qalblarimizni o'ziga bo'lgan ixlos bilan to'ldirsin. Barchalarimizga bu vaqtimizni va bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Islom da'vati natijasida musulmon bo'lgan zaif musulmonlar ilk Makka davrida payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga iymon keltirishlarining evaziga Robbim Alloh deganlarining evaziga tazyiqqa uchray boshladilar. Bu tazyiqning shu darajada haddan oshganligi oqibatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ba'zi ojiz bo'lgan mustada'fin, zaif bo'lgan sahobai ikromlarni Habashistonga hijrat qilishlikni buyurdilar. Ular bir muddat Habashistonga hijrat qilib, bu zulmlardan Robbim Alloh, dinim Islom degan gapni gapirishlikka uchragan tazyiqlaridan qutulish uchun hijratni amalga oshirdilar. Ana undan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tazyiq yanada kuchaydi. Tazyiq shu darajada kuchaydiki, Payg'ambar alayhi salatu vassalom endi himoya qiladigan qavm, himoya qiladigan ansor, sahobalarni izlashga harakat qildilar. Bu harakatlar tarixning sizni bizlarga ko'rsatadigan oynasiga tikilsak, Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning din da'vatlari uslubi bashari insoniy qonun qoidalarini hisobga olganlarini ko'z o'ngimizga ko'rsatadi. Tarixdan oladigan siyrat, tarixdan oladigan ibratimiz shuki, biz iymon keltirgan yo'limizning haqiqat ekanligini tasdiqlagandan tashqari bizga nusrat, yordam qandaydir g'ayrioddiy tarafdan kelib qolishligiga xomtama bo'lmasligimiz kerak. Nusrat, g'alaba islom tariqatida iymon asosidagi insonlarga dunyo sababli hayotlariga amal qilishlari oqibatida kelishligini ham tushunishimiz kerak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Mekke davrida bazı mucizeler körsatıldı. Yani harika adetler, adeti sebebi kanuniyetlerge buysunmaydigan. Allah subhanahu ve ta'ala'nın özü tamamından birilgen mucizeler körsatıldı. Ayının ikkige yarılışlige, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni Mekke-i Mukarreme'den bir keçede Kuddus-u Şerif'ke barıp gelişleri, bular sebebi dünyanın kanuniyetlerige buysunmaydigan hadiseler. Lekin Allah subhanahu ve ta'ala hicret mabeynide, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge iman keltirgen adamlarının imanlarını sınav muddeti mabeynide, ularının sebebi dünya hayatıdan üzüp alıp, özü haklagen edek mucize kılıp Medine-i Münevvere'ge uçurup abarıp koygenliği yok. Nima uchun? Çünkü biz tarih mabeyniden aladigen fiqh düşüncemiz şundan ibaret buluş gerek ki, biz dünya sebebi hayatını itibarga alışlıkke mecburmiz. Her kanday yolumuzni haq ekanligiga iymon keltirgan va bu yo'l bilan albatta oqibat g'alaba ekanligini tushungan holatimizda ham, lekin sababiy dunyo bizlarni unga amal qilishligimizni majburlashligini tushunishimiz kerak. Tarix shuni ko'rsatadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam mana shu sababiy hayotni, sababiy vasilalarni izlab Toifga bordilar. Toif hodisasini qisqa qilib o'tib ketaman, chunki bu haqida ko'p gaplashganmiz. Mavzuyimiz ham emas, lekin Toifga borganlarining asl sababi nima edi? Yordamchi kuch, ansor qidirish edi. Makka-i Mukarramaning zodagonlari, mutrifullari, maishat paras mushriklari payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga tazyiq o'tkaza urganligi, u zoti sharifning atrofida iymon keltirdim degan musulmonlarga o'ta qattiq tazyiqlar o'tkazishligini oldini olish sababini izlab Toifga borgandilar. Lekin Toifdan kutilgan natija bo'lmadi. Toif ahli payg'ambar alayhi salatu vasallamga xiyonat qildi. U zoti sharifni masxara qildi. Ahmoq bo'lgan yosh esi pas yosh bolalarning qo'llariga tosh berib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni toshbaron qildirishdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Toifdan noumid bo'lib qaytganlaridan keyin yanada qattiq tazyiqlar ortib ketdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haj mavsumida Makka-i Mukarramaga qadimdan haj maqsadida mavsum bozor maqsadida keladigan ba'zi qabilalarning oldiga borib, din, diyonat to'g'risida da'vat qilardilar va o'zlari uchun ansor izlardilar. Mana shu ansorlardan biri Aws va Hazraj qabilasiga oid Madinai Munawvara u paytlarda Yasrib deb nomlangan. Yasribning Aws va Hazraj qabilalariga tegishli 6 kishi haj mavsumida Makka-i Mukarramaga keldi. Makka-i Mukarramada Minoning Aqaba degan tarafi bor, Aqaba. O'sha Aqabaga kelib tushgan bu madinaliklar bilan payg'ambar alayhi salatu vasallam borib gaplashdilar. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning da'vatlarini qabul qilishdi, musulmon bo'lishdi va payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bay'at qilishdi. Sizga iymon keltiramiz. Lavmatalloimning malomatchilarning malomatidan Alloh yo'lida qo'rqmaymiz. Faqat haqni gapiramiz. Har qanday urushda, oq-qora urushlarda siz bilan birga yoningizda ansor, yordamchi bo'lamiz va siz biz bilan birga bo'lasiz deya bay'at qilishdi. Bu bay'atni yashirin tutdilar payg'ambar alayhissalom. Keyingi mavsumda Aws va Hajrajdan 12 kishi keldi. 12 kishi ular ham bu da'vatlarni qabul qilishdi va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shu da'vatni qabul qilgan odamlar bilan birga qo'shib Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ni ta'lim ustoz, o'qituvchi qilib ularga jo'natdilar. Mus'ab radhiyallohu anhu ning vazifalari Madinai Munawvaraga, u paytdagi ismi Yasribga borib odamlarga Qur'on ta'lim berardilar. İslomni o'rgatardilar, ularni iymonga da'vat qilardilar. Mus'ab radhiyallohu anhu haqlarida ham batafsil to'xtalmaymiz.
u zoti sharif Madinai Munawvaraning ustozi hisoblanadilar. U zot o'zlari yakka, butun boshli, hashamatli hayot, maishat ustiga maishat qilib yashaydigan yosh davridagi hayotidan voz kechib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning da'vatlariga labbay deb iymon keltirib, bu iymonining o'ziga suyanib, dunyoning o'zida dunyo matolaridan foydalanmasdan dunyodan o'tib ketgan inson. Ular to'g'risida inshaalloh suhbatlar davomida gaplashamiz. Hijrat maqomi, hijrat mavzularini gaplashar ekansiz, sahobai ikromlarni dunyo maydonidagi insonlar ichida eng mumtoz, eng iymoni kuchli insonlar sifatida gavdalanishligiga sabab ularning iymonlarining toza ekanligi. Ular Alloh subhanahu va taologa keltirgan iymonlarida samimiy insonlar ekanligi ko'zga yalt barq yalt etib ko'rinib turadi. Ya'ni yaltirab turadi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu iymon asosida Rasulullohga iymon keltirgandilar. Unga qadar ham Makka mukarramada obro'lari yaxshi, biroq u kishining mushuklarini pish demaydigan holat, mol dunyolari, badavlatlar, tijorat bilan shug'ullanadilar. Shu hijrat mobaynida 6000 dirham tillalari bo'lgan ekan, ya'ni pullari kumush pullari bo'lgan 6000 dirham. 200 dirham nisob bo'lsa, bundan chiqarib olaverasiz qancha mablag'ga ega bo'lganlar. Naqd pullari, undan tashqari qo'y, tuya, boshqa narsalar bo'lgan. Lekin iymon keltirganlari sababidan hijratga majbur qilindilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Mus'ab al-Khayr, Mus'ab ibn Umayr radhiyallohu anhu ni Madinaga jo'natganlaridan keyin Madinai Munawvarada iymon keltirmagan odam qolmadi. Nafaqat iymon keltirmagan odam qolmadi, balki Madinai Munawvarada Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muhabbat qo'ymagan odam qolmadi. Ha, iymonning asoslaridan biri Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirishdan tashqari muhabbatli bo'lishdir. Payg'ambar alayhi salatu va salomni ota-onamizdan, farzand bola-chaqamizdan, boshqa barcha insoniyatdan va hatto o'zimizdan ham yaxshiroq ko'rmasakamiz, iymonimiz komil bo'lmaydi. Madina ahli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni mushtoq bo'lib kuta boshlashdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keyingi yildagi Aqaba bay'atining 2-chi Aqaba bay'atida 72 yoki 75 ga yaqin Madinadan ansorlar kelgan edi. Ansorlar o'sha mavsum, haj mavsumiga kelganligi uchun ulardan ham bay'at oldilar. Sam'an va ta'atan, eshitdik va itoat qilamiz. Siz nima buyursangiz, shunga itoat qilamiz degan bay'atning shartlariga qo'l berishdi va Madinai Munawvara tayyor bo'lgandan keyin mushriklar bu hodisalar to'g'risida o'zlarining ichida gap g'imirlab qoldi. Ya bu Muhammad hamma o'ziga ergashganlarni Yasribga hijratga chiqarib yubordi. O'zi ham qochib ketib qolish ehtimoli bor. Yaxshisi buni qatl qilishimiz kerak deyishdi. Maslahatni bir joyga qo'yib, bu maslahatda qanday qilib qatl qilamiz deganda Abu Jahl, Abu Lahab, Valid ibn Mughira bir qancha mushrik kofirlar maslahatni bir joyga chiqarishdi. Ya'ni aytishdiki, nechta qabila, 12 ta qabiladan bittadan yigit qo'liga qilich olsin. Har bittamiz Muhammadni uyiga kirib yotgan joyida qilichni bittadan uramiz. Shunda uning qoni 12 ta qabilaga sochilib ketadi. Bu Bani Hoshim payg'ambar alayhi salatu vasallamning qabilalari 12 ta qabilaga qarshi chiqa olmaydi. Mana shunday qilib o'ldiramiz deb maslahatni bir joyga qo'yishdi. Ungacha Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bir necha bor kelib, "Ey Allohning rasuli, menga ham ruxsat bering. Madinai Munawvaraga hijrat qilay" deb so'rardi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam, "Sabr qil ey Abu Bakr. Shoyat Alloh subhanahu va taolo seni menga sohib qilsa, ya'ni ham suhbat qilsa, ham safar qilsa" deb orzu umid qilardilar. Mana shu orzu umidlari haqida Oysha onamiz
rivoyat qiladilar. Oysha onamiz shu taxminan bo'lsalar kerak, o'sha paytda 3-4 yosh atroflari yoki 4-5 yosh atroflaridirlar. Yosh qiz bo'lganlar, lekin rivoyat qilyaptilar eslarini tanigan paytlari. Buxoriyda rivoyat qilingan. Men bu tarixni imkon qadar Ibn Kasirning Al-Bidaya va Nihoya asaridan foydalanib, sizlar bilan baham ko'ryapman. Manbalarni ham aytib ketgan ma'qul, bularni albatta bilgan odam o'rganib borish kerak. Oysha onamiz aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har kuni ikki mahal bizni uyimizga kelardilar. Ertalab bir, kechqurun bir kelardilar. Kelib, otam bilan, ya'ni Abu Bakr bilan gaplashib ketardilar. Bir kuni deydilar, Payg'ambar alayhi salatu vasallam uyimizga har kungi odatdan boshqa paytda keldilar. Kechroq keldilar. Kelib kelganlarida bildikki, demak qandaydir hodisa ro'y bergan. Yangilik, yangi hodisa bor. Kirib kelganlarida uyda Abu Bakr, ya'ni otam, men va singlim Asmo bordi deydilar. Uch kishi o'tirgan edik, Rasululloh kirib keldilarida bu ikkita qiz chiqib ketsin dedilar. Shunda Abu Bakr aytdilarki, bu ikkitasi o'zimni qizim, ota-onam sizga fido bo'lsin. Bu qizlarim mavzuga aloqador, ya'ni eshitsa bir zarar bo'ladigan holat emas deganda Payg'ambar alayhi salom aytdilarki, hijrat izni keldi. Chiqamiz dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga avval payg'ambarimiz hijrat qilamiz deganlarida ikkita rohila, ikkita tuyani boqib qo'ygan ekanlar. Otmi, tuyami, rohila minadigan narsa. Boqib tayyor qilib qo'ygan ekanlar. Shularni tayyor qilib turgan edim. Demak, ular o'sha ikkalasini minib yo'lga chiqamiz dedilar. Va o'sha kechasi Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga o'zlarining joylarida yotishlikni buyurdilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning hijratga chiqib ketishlari, haqiqiy ma'nodagi hijratni amalga oshirishlarida faqat o'zlari Ali radhiyallohu anhu, Abu Bakr Siddiq va u kishining oilalarigina bilgan edi. Boshqa hech kim bilmagan edi. Bularning ichida cho'pon yoki yo'l boshlovchi Abdulloh ibn Urayqit degan mushrik bir odam bor edi, Kinoniylik, Kinona qabilasiga oid. U ham bilardi, asosiy biladigan odamlar shu, qolganlardan maxfiy tutdilar. Aliga aytdilarki, "Sen bilan Madinada ko'rishamiz", dedilar. Ali radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salatu vasallamning to'shaklariga yotganda u kishining o'zlaridan ham ba'zilar so'ragan, "Seni ustingga 12 ta odam kelib qilich urishligini bilib turib nimaga yotding?" deganda, "Rasululloh sen bilan Madinada ko'rishamiz" degan gaplariga iymonim bor edi. Men o'lmasligim aniq edi. Men bu iymon asosida u to'shakka yotdim deganlar. Shaxslarning iymonlarini naqadar sofligiga e'tibor bering. Hazrati Ali radhiyallohu anhu suiqasd uchun kirib kelayotgan 12 ta qotilni hadafida to'shak bo'lib yotib beryaptilar. Payg'ambar alayhi salomning to'shaklarida. Har turli tarixning rivoyatlari bor. O'sha uyga 12 ta qabiladan yigitlar kirib kelayotganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularning oldilaridan chiqib ketdilar. Shunda Yosin surasida, dastlabki oyatlarda ular ko'ziga parda tortilgan ko'ra olmaydilar ma'nosida oyat kalimalar bor. O'sha oyat kalimalarni o'qib chiqib ketdilar. Ular bilishgani yo'q, kirib borib to'shakni urushdan oldin ochib ko'rishganda Hazrat Ali yotibdilar. Yosh bora. Keyin to'xta deb qolishdi. Hazrat Ali'ni bir ikki shapaloq urushdi. Qani deyishdi, yo bilmayman, men bu yerda yotibman dedi. Shu bilan payg'ambar alayhi salatu vasallam chiqib ketdilar. Chiqqanlarida Makka mukarramadan Madinaga ketaverish yo'lda emas, Makka mukarramadan Madinaga qarshi tarafda pastliq tomonda Savr g'ori bor. Savr g'origa kelib turdilar. Tarix rivoyatlarida 3 kecha turganlari, o'sha Savr g'orida 3 kecha kunduz turganlari to'g'risida rivoyatlar bor. Maqsad nima? Bu ham taktika. Dunyo sababiy hayotga e'tibor qaratish. Va chiqib ketayotganlarida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'g'illari Abdulloh ibn Abu Bakrga, ya'ni o'zlarining o'g'illariga tayinladilarki, har kuni
xabar olasan, mushriklarning fikrini, gapini eshitasan, ular biz haqimizda nima fikr qilyapti, bularni bilib kechqurun borib bizga xabarni yetkazasan, derdilar. Va Abdulloh ibn Abu Bakrning kelib ketishligida iz qolish ehtimoli bor. Cho'l odamlari odamlarning izidan qaqqanama ketayotganini biladigan odamlar. Bu izni yo'qotishlik uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlarining cho'ponlariga buyurgandilar, shu Abdulloh kelib ketgan yo'lni qo'y boqib, qo'ylarni izi bilan yo'qotib turasan. Ko'ryapsizmi? Hajratda ko'rilayotgan uslublar. Dunyo hayotidagi taktikaga amal qilish. Bu musulmon shaxsiyatning dunyo hayotiga e'tiborli bo'lishligini talab qiladi. Tarixdan biz ibrat olishimiz kerak. Shu o'rinda ba'zi misollarni aytishimiz kerak. Islom ta'limotlaridan mutlaq bexabar bo'lgan odamlar islom shiorlari bilan boshqa islomga dushman bo'lgan odamlarning qo'lida o'yinchoq bo'lib qolayotganligining sababi ilmsizlik ekanligiga e'tibor berishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda bu IŞİD chiqqan paytida bir kishi yozdi. Kelinglar bizga IŞİD'ga, Alloh bizga nusrat beradi dedi. Shunda ba'zi birodarlar ularga Qur'onni qattan olasizlar. Kimning fatvosiga ko'ra bu yoqda yuribsizlar desa, Qur'on bizga osmondan yoqadi, Alloh taolo beradi bizga deyapti. Mana shu hijrat ma'nosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarida, tarixdagi tutgan o'rinlarida dunyoning sababiy hayotlariga eng nozik nuqtaga qadar, eng nozik taktikiga qadar amal qilganlarini ilmiy asosda bilmagan odamlarning gapi bu. Payg'ambar alayhissalotu vassalom qaysi bir jangga chiqsalar, sovut kiyardilar, dubulg'alarni kiyardilar, qurol aslahalarini tutardilar. Vaholanki u zotga Alloh subhanahu va taolo "Vallohu ya'simuka minan nas" degan oyat bor. Alloh sizni odamlardan saqlaydi degan. Odamlarning yomonligidan saqlaydi degan va'da Qur'oni Karim oyatida bo'lsa-da, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jang maydoniga sovutsiz kirmaganlar, Alloh meni saqlaydi deb. Sovutni kiyib olib, keyin kirardilar. Hijrat jarayonida ham dunyo sababiy voqealariga, hodisalarga e'tibor qaratyaptilar. Bu zotlarning kechki taomlari yoki ertalabki taomlari uchun Asmo binti Abi Bakr, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlari, Oysha onamizning singillari Asmo vazifani olgan edi. Asmo radhiyallohu anhu ning bir laqablari Zatu Bitaqayni. Ikki bitoqa egasi. Bitoqa bu nima deymiz biz? Dasturmol, ya'ni dasturmoldan kattaroq, dasturxonga o'xshaganroq. Xuddi biz belimizga bog'lab yuradigan bo'lardi-yo, choriqqa o'xshagan narsa. Nima deymiz shuni? Xullas taom tugib oboradigan narsa. Shu kishi payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan otalarining oldiga Savr g'origa taom oborishlikda taomni ko'tarib oborishga narsa topolmaganlaridan o'zlarining kiyimlarini, ro'mollari yoki yopinchiqlarini ikkiga bo'lib, shuni ikkalasiga ovqat solib oborardilar. Mana shu Alloh yo'lida o'zlarining ro'mollarini ikkiga bo'lib ovqat tashiganlari uchun islom tarixida Zoti Bitoqayn laqabini olganlar. Ikki belboq sohibi. Arzimas narsa. Lekin islom hayotida, islom xizmatida beqiyos xizmatlar qatorida hisoblanadi. Asmo radhiyallohu anhoning bu ishlari. Oysha onamiz aytadilarki, otam payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan chiqib ketganlaridan keyin uyimizga Abu Jahl, Abu Lahab, yana bir 3-4 ta mushriklar keldi. Qani otang deb so'rashdi. Men bilmayman otam qayerdaligini dedim deydilar. Shunda juda ham fahsh, juda ham iflos odam edi Abu Jahl, meni yonog'imga qarab mush tushirdi deydilar. Bu iflosliklaridan keyin qaytib chiqib ketdilar. Yana Oysha onamiz aytadilarki, otamning 6000 yoki ba'zi rivoyatlarda 5000
dirham pullari bor ekan, hamma pullarini olib chiqib ketdilar. Bizga pul qoldirmadilar. Shunda Abu Quhofa, bobom bor edi, bobom kelib Abu Bakr hamma pulni olib ketdimi? Qani Abu Bakr ketdi, olib ketdimi hamma pulni? Sallarni qiyin ahvolga solib qo'yibdi-ku. Deganda men u odamni ham xotirjam qilishlik uchun bobomni deydilar. U Abu Quhofani Quhofa, Abu Quhofa bu anaqa Quhofa bobolari. Ko'zi ojiz bo'lib qolgan ekan. Bu odamni ko'nglini xotirjam qilish uchun bir ko'zaga deydilar toshlarni to'ldirdim-da Abu Quhofani olib kelib bobomni ush toshlariga qo'llarini tegizdirib, mana shuncha pullari turibdi dedim. Deganda ha, yaxshi ekan unda. Yetadi senga dedilar. Deydilar. Hijrat Rabiul Avval oyining dushanba kechasi boshlangan ekan va bu risolatning payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiy kelishi boshlanganining 13-yilida bo'lgan. 13-yili. 3 kecha Savr g'orida turganlaridan keyin o'sha Abdulloh ibn Urayqit degan mushrik kinonalik bir odam bilan kelishib, unga ikkita otni rohilani berib qo'ygan edilar. Ular bilan uchrashib yo'lga chiqdilar. Abdulloh ibn Urayqit bilan kelishuv 6ta yoki 7ta tuyaga kelishuv bo'lgan. Madina Munavvaraga bizni yo'l ko'rsatib olib qo'yasan, Madinaga yo'l 475 km. Hozir bitta katta asfalt yo'l qilingan. Shu yo'l bilan borilsa 475 km. Endi turli pasqam yo'llar, hamma yuradigan yo'ldan emas, boshqa yo'ldan yurib bo'lsa ham yo'lni belgilab Madinaga olib boradigan dallollar bor edi, yo'l dalolat qiluvchilar. Shulardan biri edi bu mushrik. O'zi mushrik. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning da'vatlariga ijobat qilmagan odam. O'zining dinida, ota-bobolarining dinidagi odam. 6ta yoki 7ta tuya bilan maslahatlashdi, kelishdi. Shu 7ta tuya bersangiz bo'ldi menga dedi. Madina Munavvaraga olib borib qo'yaman dedi. Lekin bu yo'lda xatar bor. Chunki butun boshli Makka mushriklari, zodagonlari, maishat parastlari, hokimlari yig'ilib, kimda-kim shu 3ta shaxsni o'ligi yu tirigini olib kelsa, 100ta tuya beramiz degan e'lonni tarqatishgan edi. Qur'oni Karim nima uchun arablarga nozil bo'lgan degan savol bor. Mana shu savollarning bir qancha javoblari, bir qancha hikmatlarini siyrat kitoblarida o'qiysiz. Shulardan bittasi arablardagi insoniy fitrat, insongarchilik, odamiylik fitrati o'lmagan edi. Ularda bu odamiylik fitrati jon qon tomirlariga singigan edi. Abdulloh ibn Urayqit o'zi mushrik. Shartnomaga ko'ra 6ta yoki 7ta dona tuyaga kelishdi. Lekin jonini xatarga qo'yib Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dek zotni Makka mukarramadan Madinaga olib borib qo'yishlikka va'da berdi. Orqadan quvib kelayotgan dushman hazil dushman emas. Butun boshli qabilalarga e'lon qilingan 100ta tuya va'da qilingan. Yo'lda mabodo payg'ambar alayhi salatu va sallam uxlab yotibdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dam olyaptilar. Misol uchun shunaqa bo'ladi-yu. Bir qancha kechalik yo'l axir. Shunda u ikkalalariga qasd qilib, jonlariga 100ta tuyani olsa bo'ladi-yu. Mana bu fikr ularning sof fitratiga to'g'ri kelmagan. O'zi mushrik. O'zi mushrik, lekin sof tabiat saqlangan. Berilgan va'da va'da. Jonini xatarga qo'yib bo'lsa-da va'daga amal qilishlik tabiatidagi odamlar. Tarixchilarimiz shu Abdulloh ibn Urayqitning keyinchalik ham musulmon bo'lganligi to'g'risida xabar keltirishmagan. Madina Munavvaraga olib borgandan keyin payg'ambar alayhi salatu vasallam va'dalashgan tuyani berib, unga Allohga iymon keltir, dunyo va oxirating uchun saodatni qabul qil deganda qabul qilmagan. Lekin bergan va'dasiga xilof ham qilmagan. Bugun biz islom, iymon, e'tiqod, din degan da'volarni qilar ekanmiz, mana bu sof tabiatga tegishli bo'lgan islomning asl talabi bo'lgan xulqlarning eng oliysi bo'lgan omonatga vafodor bo'lish mavzularida juda ko'p yerlarda oqsayapmiz.
bizga manfaati bor odamlardan manfaat sifatida foydalanyapmiz, kerak bo'lmay qolgan paytida yoki uning manfaatidan ko'ra ko'proq manfaatni boshqa joyda qo'lga kiritish imkoniyatimiz bo'lganda qo'rqmasdan sotib olyapmiz. Butun boshli millatni sotib olayotganlar bor. Butun boshli millatni shaxsiy manfaati uchun sotib xiyonat qilayotganlar bor. Alloh subhanahu va taolo bu fitrati sog'lom turgan turli madaniyatlar qo'shtirno ichidagi turli sivilizatsiyalar ta'siriga tushmagan sof cho'l tabiatida katta bo'lgan arab jazirasidagi insonlarga Qur'oni Karimni nozil qildi. Bu Alloh subhanahu va taoloning hikmatlaridan biri edi. Qur'oni Karim hayotga tamomila qo'shilib ketishligi uchun sof tabiatli insonlar kerak edi. Qur'onning mos ummati, Qur'onga muvofiq bo'lgan xalq kerak edi. O'sha xalq arablar edi. Va o'shalardan keyin tarqab insonlarning ichida sof tabiatlilarga Qur'on hayotiy bo'lib singidi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha jannat bashoratini olgan zotlarning birinchi sirasida turgan zot. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan hijrat qilar ekanlar, Haq subhanahu va taolo ularni ko'p yo'lda imtihon qildi. Mushriklar payg'ambar alayhi salatu vasallamni Makka-i Mukarramaning atrofida 3 kun qidirishdi. 3 kun. Chunki yo'qlar. Chiqib ketganlari aniq, qayoqqa ketganlarini bilishmaydi. Madina tomonga yurib ketishadigan bo'lsa, aniq emas. Ba'zi istoparlar o'sha shuncha taktika qilishsa ham, shuncha uslublarni qo'llasa ham, izning Savr g'origa olib kelganligini bilishdi. Mushriklar kelib Savr g'orining o'sha tuynugiga kelib tikilishganda, Savr g'orining tuynugida o'rgimchak katagi ko'zga tashlanib turardi. Al-Bidaya va Nihoyada Ibn Kasir keltiryaptilar buni. Ba'zilar buning sanadi bormi? Hadis to'plamlarimizda yo'q-ku, zaif-ku bu, to'qma-ku degan gaplarni ham aytishadi. Siz bu tarix mobaynida bu gaplarni eshitishingiz mumkin, lekin bu muhaddislar sanadini rivoyat jihatidan topishmasa-da, musulmonlar orasida tilma-til ko'p tarqalib ketganligi uchun buning tarixiy haqiqatlardan sifatida qabul qilinadi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytadilarki, mushriklar Savr g'orining oldiga keldi. Ko'rib turibman. O'sha burushgan basharalar, o'sha mushrik, qalbi qattiq, jirkanch odamlar, oyoqlarining tagiga qarashsa, nazar bilan o'rgimchakning uyasiga emas, ichkariga qarashsa bizni ko'rardi deydilar. Zoom degan narsa bor-ku hozir, Raqsda zoom bor. Zoomda o'rgimchakning uyasiga tikilsangiz, uning orqasi xiralashadi. Mushriklarni Alloh subhanahu va taolo ko'zlariga shu pardani tashladi. Ular o'rgimchakning uyasiga zoom berishdi, orqasi xira ko'rindi va ular o'rgimchakning uyasidan fikrlari o'zgardi. Agar o'rgimchak uyasi bor ekan, bu joyga odam kirmagan. Kirganda bu buzilardi deyishdi, orqaga qaytib ketishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga aytdim deydilar. Hozir topib olishsa nima qilamiz? Hatto yig'ladilar. Hozir kirib kelishsa nima bo'ladi? Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlarining jonlaridan yig'lamagan edilar. O'zlariga tashvish qilmagan edilar. Payg'ambar alayhi salatu va salomni mushriklar ushlab olsa nima bo'ladi? Islom nima bo'ladi? Din nima bo'ladi? Kelajak nima bo'ladi degan tashvish bilan u kishining ko'ngillari to'lib ketdi. Shunda payg'ambar alayhi salatu va salom: "Sen uchinchisi Alloh bo'lgan ikkita kishi haqida nima deysan? Xotirjam bo'l. Alloh biz bilan" dedilar. Alloh subhanahu va taolo aynan mana shu hodisani tasdiqlab Tavba surasidagi ba'zi oyatlarni nozil qildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Alloh. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Tavbe suresinin 40. ayet. Allah subhanahu wa ta'ala bu ayeti kerimede yukarıda aytayotgan hadisani ayeti kerime manası bilen nazil qilyapti. Allohga yordam beringlar. Albatta, ya'ni Allohga yordam beradiganlarga albatta Alloh taolo yordam beradi. Eslang, mushriklar zulm bilan payg'ambar alayhi salatu vasallamga iymon keltirganlarni Makka'dan chiqarishdi. Zulm bilan chiqarishdi. Hech kim o'zi xohlagandek chiqib ketmagan edi Makka-i Mukarramadan. Zulm Robbim Alloh degani uchun, dinim islom degani uchun quvilganida. Ular o'sha quvilgan paytlarida kofirlar bu ikkalalari g'orda turganda, ikki kishi g'orda turgan paytida sohibiga payg'ambar alayhi salomga aytibdi Alloh taolo. G'oyib siyg'ada. U zot sohibiga la tahzan mahzun bo'lmagin. Innalloha ma'ana Alloh taolo biz bilan deganini eslang. Mana shu oyati karima musulmon insonning har qanday vaziyatda tushkunlikka tushmasligiga dalolat qiladi. Tushkunlikka tushish yaxshi sifat emasligini bildiradi. Shuning uchun islom ta'limotiga bohabar bo'lgan odamlar har doim o'zlarini tinglovchilarini ko'ngillarini ko'tarishga urinishadi. Yaxshi bo'ladi. İnşallah yaxşı boladı deyişədi. Qur'an-ı Kerimnin qayırda hüzün kəliməsi kəlgən bolsa, la təhzən sıfatı bilən kəlgən. Yəni, mənfi sıfatı da kəlgən. Mahzun bolməyin. Və la təhzənu, mahzun bolməyinlər. La təhzən, mahzun bolməyin, qabilədə kəlgən. Nəmə üçün? Çünki mahzunlik səlbi sıfat. Mahzun insonlarga vasvas qilishlik uchun imkoniyat shaytonda tug'iladi. Shayton insonlarni mahzun kayfiyatini, tushkun vaziyatini poylaydi. Tushkunlikka tushgan odamlarni vasvas qilish, ularning haq yo'ldan chalg'itishlik uchun eng qulay fursat hisoblanadi. Shuning uchun o'zlarini tanqidchiman deyotganlar, musulmonlarning musulmon jamiyatlar ichidagi muammolarini tanqid qilyapman deb ularning boshida bo'layotgan muammolarni ularning tushkunligiga sabab qilib ko'rsatishlari xato, tarixiy xato hisoblanadi. Har qanday vaziyatda biz bularni imtihon deb qabul qilishimiz kerak. Har qanday vaziyatda biz mahzun bo'lmasligimiz kerak. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Agar mu'min bo'ladigan bo'lsanglar mahzun bo'lmanglar, tushkunlikka tushmanglar. Sizlar oliysizlar deyapti Alloh subhanahu va taolo. Mana bu oyatda ham payg'ambar alayhi salatu vasallamning oldilarida biroz tushkunlikka, qo'rquvga, endi nima bo'ladi? Bu muammolardan qanaqa chiqib ketamiz? Bu muammolar bizni boshimizga soya kabi, bulut kabi bostirib kelyapti. Nima qilamiz deganlarida payg'ambar alayhi salom la tahzan dedilar. Mahzun bo'lma dedilar. Mahzunlik shaytonning vasvas qiladigan sabablaridan biri. Mahzun bo'lmasligimiz kerak. Biz tanlagan yo'lning albatta oqibati g'alaba ekanligiga iymon keltirishimiz kerak. Bizdagi shaxsiyat iymon bilan quvvat topishligi kerak. Va albatta dunyo sabablarini amal qilganimizdan keyin bizning qo'limiz imkoniyatimiz yetmagan o'rinda albatta Allohga suyanishligimiz kerak. Mahzun bo'lmasligimiz kerak. Biz mahzun bo'lmasak, Alloh subhanahu va taolo har doim biz bilan birga bo'ladi. E'tibor bering. Bugungi o'sha qadimdagi tarixni mahzun bo'lmang degan oyati karimadagi ijtimoiy ongni bugunga qo'llashimiz kerak biz.
Bu ong doimiy suratda qiyomatga qadar insonlarni musulmon holda g'olib ekanligini bildirib turishligi kerak. Nima uchun ozgina muammoda endi nima qilamiz? Boshimizga keladigan bulut kabi bostirib kelayotgan fitnalarda endi nima qilamiz deb musulmonlarga osilishimiz kerak. Nima uchun? La tahzan, ey birodarim, mahzun bo'lmang. Alloh biz bilan. Biz haq yo'lda ekanmiz, Alloh biz bilan ekanligini va'da qilgan. Mahzun bo'lmas ekanmiz, Alloh subhanahu va taolo biz bilan ekanligiga va'da qilgan. Shukrlikka tushmasligimiz kerak. Biz tanlagan yo'lning oqibati albatta g'alaba ekanligini iymonimiz bilan tasdiqlashimiz kerak. Avvalan misol qilib aytdim men Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu. Habbob ibn Arat radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldinlariga o'ta tushkun vaziyatda kelgan. O'ta qiynalib ketdik. Vaziyat og'irlashib ketdi. Axir biz haq bo'lsak, to'g'ri yo'lda bo'lsak, duo qiling bu mushriklarni, Alloh taolo ularni halok qilsin deb shikoyat qildilar. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalomning muborak yuzlari qizardi. Ey Habbob dedilar, shak qilyapsanmi dedilar. Bu tanbih edi. Sahobai ikromning iymonidagi mahzunlikka muolaja edi. Shak qilyapsanmi? Sen tanlagan yo'lning haq ekanligidan shak qilyapsanmi? Sen haq yo'lga kirar ekansan boshingga imtihon kelmaydi deb o'ylayapsanmi? Axir sendan oldingi bu ummatdan oldingi qavmlarda iymon keltirganlari uchun boshlarining ustidan to ikkiga bo'lib tashagunga qadar arra tortib yuborilganda ham ular yo'llaridan qaytishmagan dedilar. Ana shu imtihonlarda ham tushkunlikka tushmadi ular dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bir muddat ozgina tushkunlik kayfiyatiga tushganlari uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom u kishiga la tahzan dedilar. Mahzun bo'lmang. Wallohu ma'ana dedilar. Alloh biz bilan. Inna Alloha ma'ana. Albatta albatta Alloh biz bilan. Mana bu oyatdan keyin Alloh subhanahu va taolo foyi sababiyya bilan, ya'ni arab tilida fa anzalallohu fa o'shatda vav bilan ham kelishi mumkin. Va anzalallohu deyishi mumkin Alloh subhanahu va taolo, lekin Alloh taolo o'sha mahzun bo'lmaslikning sababidan degan ma'noga urg'u berib fa anzalallohu deyapti. Albatta Alloh unga sakinat, xotirjamlik nozil qildi. Mahzun bo'lmang degan da'vat demak kerak ekan bizga. Ey birodarim, siz iymon asosini tanlar ekansiz, musulmon tariqasida yurishlikni bo'yningizga olar ekansiz, bo'yningizda hayotingizda islomga dushman bo'lgan toifalardan hujum kelsa, imtihonlar sizga sel kabi oqib keladigan bo'lsa ham mahzun bo'lmang degan da'vatchiga ehtiyoj tug'ilar ekan. Nimaga? Biz mahzun bo'lmaganimizda fa anzalallohu sakinatahu. Alloh taolo ana o'shanda bizga sakinat nozil qiladi. Tushkunlikka tushaversak, muammolarni gapirib, muammoni tepasida tepkilab o'tiraversak, muammoga sabab qilib o'zimizning musulmonlarni ko'rsataversak, falonchi sababchi, pistonchi sababchi deb asl foil Alloh subhanahu va taoloning imtihonini esdan chiqaradigan bo'lsak, qachon biz xotirjamlikka erishamiz? Qachon Alloh biz bilan ekanligini his qilamiz? Qachon biz bu nusratga loyiq ummat bo'lamiz? Demak, biz mahzun bo'lmaslik shiorini birlamchi qatorga qo'yishimiz kerak bo'ladi. O'shandan keyin Alloh taolo sakinat nozil qildi. Xotirjam bo'ldilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytadilarki, oyoq qo'lim titrardi, sovuq ter chiqib ketyotdi. Alloh biz bilan birga deb payg'ambar alayhissalotu vasallam aytganlarida shunday bir xotirjamlik, shunday bir sakinat menga tushdiki deydilar. Bunday xotirjamlikni men hayotim bo'yi ko'rmaganman deydilar. Butun dunyo ustimga bostirib kelsa ham men bularning ustidan g'alaba qilaman degan xotirjamlik tushdi meni qalbimga deydilar. Mana bu siz bizga eng muhim tarixdan olishimiz kerak bo'lgan fiqhlardan biri, siyrat fiqhlaridan biri hisoblanadi. Va ayyadahu bi junudin lam taroha. Sizlar uni ko'rmagan askarlar bilan Alloh subhanahu va taolo quvvatlaydi.
Alloh subhanahu va taolo biz ko'rmaydigan, biz his qila olmaydigan, lekin iymon keltirganimiz o'zining askarlari bilan bizni quvvatlaydi. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ كَفَرُ السُّفْلَى Kafir bo'lgan insonlarning, kafir bo'lgan tuzumlarning kalimalarini past qildi Alloh taolo. Oyoq ostiga oladi. Va kalimatullohi hiyal uliya. Haqiqiy oliy kalima Allohning kalimasidir. Vallohu azizun hakim. Alloh taolo o'ta qudratli, o'ta quvvatli, aziz bo'lgan va har bir ishida hikmati zohir bo'lgan zotdir. Allohning buyruqlariga Alloh buyurgani qadar, payg'ambar alayhissalotu vasallam bayon qilib bergani qadar, sahobai kiromlar yashagani qadar ergashishimiz kerak. O'zimizni shaxsiy tushunchamizni tiqishtiravermasligimiz kerak. Dindan ikkita oyatni bilib olib, bitta mavzuni o'rganib, yarim chala-chulpa kimdandir eshitib olib, shaxsiy tushunchamizni quvvatlashlik uchun o'sha o'rganib olgan yarimta oyatimizni foydalanavermasligimiz kerak. Din butun boshli din hisoblanadi. Qur'oni Karim butun boshli Qur'on Karim hisoblanadi. Hadisi sharif butun boshli payg'ambar alayhissalotu vasallamning hayotlarini o'z ichiga olgan madrasa manhaj hisoblanadi. Bu manhajni yarimidan uzib olib, bizga kerak bo'lgan joydan foydalanib yurishlikka urinmasligimiz kerak bo'ladi. Mushriklar payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni topisha olmadi. Shu bilan bular yo'lga chiqishdi. Yo'l Abdulloh ibn Urayqit al-Kinani bilan uning yo'lboshchiligida. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'lboshchiligida Madinaga qarab yo'lga chiqishdi. Yo'lda Imom Buxoriyda bir rivoyat bor ekan. Urvat ibn Zubayr dan rivoyat, bu kishining otalari Zubayr radhiyallohu anhu tijoratchi bo'lganlar, ikkita karvonda Shomdan qaytayotgan ekanlar Makkaga. Zubayr yo'lda bularni ko'rishdi. Ko'rishganda payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga oppoq matodan kiyim berdi. Kelalarini kiyintirdi va bular yo'lda davom etishdi. Yo'lda Suroqa voqiyasi bor. Suroqa radhiyallohu anhu ning hodisalari bor. Butun boshli Makka mushriklariga e'lon tarqagan. Bu e'londa kim shu uchta odamni o'ligimi tirigini topib kelsa 100 ta tuya beramiz degan xabar. Suroqa o'zining qabilasida qahramonlardan, ya'ni pahlavon insonlardan, chavondozlardan. Bu xabar yetib kelganda o'ljaga ishqivoz bo'ldi. Aytdiki, men bu 3 ta odamni ushlasam dedi, 100 ta tuyaga ega bo'laman. 100 ta tuya, 100 ta tuya. Juda katta mablag'ni tashkil qiladi. Hozirgi kunimizning narxida bitta tuyaning narxi 1000 dollar bilan 400-500 dollar atrofida orasida. 100 ta qizil tuya desangiz, bu juda katta pul. Endi hozirgi kunda shu 100 ta tuyamiz 1000 dollar atrofida deyapmiz. U paytda bitta tuyasi bor degan odam, bitta Mercedesi bor odam degandek gap. Asosiy minadigan markab juda katta boylikka ega bo'ladi. Suroqiga bu xabar yetib kelganda, Suroqining oldidan 3 ta odam o'tib ketganligini ko'rganidi. Orqadan Makka mushriklari yetib kelishdi va Suroqadan so'rashdi. Madinai Mudavvara tomonga 3 ta odam o'tib ketdimi? Deganda u kishi aytdiki, "Yo, bu yoqqa o'tgani yo'q, mana bu tomonga ketdi" deb boshqa tomonni ko'rsatib yubordi. Asosiy payg'ambar alayhissalotu vasallamning orqalaridan quvib yetib olishi mumkin bo'lgan jamoalarni Alloh subhanahu va taolo o'zining mushrik qavmi bilan adashtirib yubordi. Mol muhabbati, dunyo muhabbati bilan bir-birlarini adashtirishdi. Suroqa aytadilar, Suroqa keyin musulmon bo'lganlar.
Men orqadan kelib ancha yaqinlashib qoldim. Yaqinlashgan sari otim qumga botib qola boshladi deydilar. Avvaliga men bularni ushlab topshiraman degan ishonch bilan ketayotgan edim. Otim botib qolib, g'alati holat bo'lavurganiga qalbimga qo'rquv tushdi deydilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytadilarki, orqamizdan bir chavandoz kelyapti. Men xavotir qilib orqaga tikilaveraman. Payg'ambar alayhi salot va salomning sunnatlaridan biri hech qachon orqaga tikilmagan ekanlar. Ya'ni orqaga tikilishlik qo'rqoqlik alomati ekan. Payg'ambar alayhi salot va salomda qo'rqoqlik alomati bo'lmagan. Abu Bakr Siddiq xavotir qilib qarar ekanlar, yaqinlashyapti, yaqinlashyapti, e'tibor berma der ekanlar. Yaqinlashganda ovoz yetadigan joyga kelganda Suroqa aytadiki, "Ey insonlar, to'xtanglar. Men sizlarga yomonlik xohlab kelyotdim. Endi o'zimga yomonlik bo'lishidan xavotir qilib qoldim. Endi to'xtanglar, sizlar kimsizlar?" Payg'ambar alayhi salatu vasallam to'xtadilar, Suroqa keldi. Aytdilarki, "Men Allohning rasuliman" dedilar. "Sen iymon keltirgin, Allohdan o'zga iloh yo'q. Mening payg'ambar ekanligimga iymon keltir" dedilar. Suroqa aytdilarki, "Arab tabiati, Arabning sof qalbiy fitrati. Aytdiki, "Bo'pti, sizga iymon keltirsam, menga nima va'da qilasiz?" dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Suroqaga qarab, "Fors podshohining bilaguzugini sening bilagingga taqib qo'ysa, qanaqa ahvolga tushasan, Suroqa?" dedilar. Ya'ni Suroqaga o'zlarining jonlarini olib qochib ketayotgan zot butun boshli imperiyaning podshohining bilaguzini va'da qildilar. Iymon shaxsiyati. Suroqa mana shu gapga iymon keltirdi. U bildi, iymon keltirgandan keyin musulmon bo'lib, o'zidan keyingi odamlarning qanchasini Rasulullohdan himoya qildi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan keyin, Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida Fors imperiyasi fath qilindi. Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu ning qo'mondonligida Fors mamlakati fath qilindi. Forsning juda katta miqdorda boyligi bor edi. Bu boyliklarning hammasini Hazrati Umarning oyoqlari ostiga tashlashdi. Sahobalar, mujohidlar olib kelib tashlashdi. Shunda butun sahobalarga Suroqa hijrat paytida Rasulullohdan olgan va'dasi tarqagan edi. Bu va'daga sahobalar hargiz zarra qadar shubha bilan qarashmasdi. Suroqaga berilgan va'da musulmonlarga berilgan va'da edi bu. Sizlar Fors imperiyasini fath qilasizlar. Sizlar bu Fors imperiyasini fath qilganingizlarda Suroqa tirik bo'ladi va bu Suroqaga Fors imperiyasining podshohi bilaguzugini taqib qo'yasizlar degan va'da edi. Hazrati Umar ko'zlarida yosh bilan Suroqani chaqiringlar dedilar. Suroqa radhiyallohu anhu ga bilaguzugini olib taqib qo'ydilar. Mana iymon shaxsiyatlari. Sahobalardagi mana shu sof samimiy iymon ularning dunyodagi yulduz insonlar ekanligiga dalolat qiladi. Biz ana shu yulduzlarga iymon ma'nosida ham ergashishimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hijratning safarida ancha mashaqqatlar bilan Madina Munawvaraga yetib keldilar. Inshaalloh hijrat mavzularga ham kirishmoqchi edik. Vaqt ancha cho'zilib qoldi. Suhbatni shu joyda to'xtatamiz. Savol-javob mavzusiga ham hozir to'xtalmaymiz. Savollarimizni birodarlarimiz mana shaxsiy qutichamga tashayaptilar. Inshaalloh keyingi suhbatlarda yoki orada ba'zi vaqt topganimizda bularni gaplashamiz. Keyingi suhbat inshaalloh Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning Makka Madina Munawvaraga kelganlari va hijrat mavzulari to'g'risida shar'iy istilohiy lug'aviy ma'nolarini ham ilmiy asosda bahs qilamiz. Keyingi suhbatimizda inshaalloh yana bu Ashara-i Mubashshara'ning 3-4 qismini davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizda xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afu qilsin.
Çünkü kemçilik, hata, nuksallar özümüzden, nefsimizden. Doğru geplerine gepirgen bulsak, menfaatli geplerine gepirgen bulsak, Allah subhanahu wa ta'ala'nın hidayeti ilhamıdan, Haq subhanahu wa ta'ala bu doğru geplerine özümüzden hem amel kılıp barışımızda, bu Müslüman biraderlerimizden hem amel kılıp barışıda Allah ta'ala özü yardımcı bulsun. Bizlerinin kalplerimizden şükürlükünü mutlak alıp koysun. Kalplerimizden mahzullikini uzaklaştırsın. Kalplerimiz her daim hatırcemlik bilen, iman halaveti bilen tola turuşligini özü teminlesin. Sizlerine hem acretken vaktilerine Allah subhanahu wa ta'ala barakatlar versin. İlim sohbeti, ilim halkaları da belirlediğin ülken acirlerden bizlerine hem sizlerine hem acirlendirsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته